Aka, bakka ochib yuboring, nechi quyish kerak? Aka, полный bo'ldi. Ye? O'rtoq, tuzukmisan? O'rtoq, tuzukmisan? Institutda eng yolochi bolalardan eding. Bu yerda seni ko'rib hayron qoldim. Ha, o'rtoq, hayot shunaqa ekanda, nima deysan? U sani yoningga bormoqchi bo'lib yurdim. To'g'risini aytsam, o'rtoq, bu ishda ishlab qiynalib ketdim. Mani ham yoningga olsang-chi. Olishga olaveramanu, puling bormi? To'y yig'ib qo'ygan ozgina pulim bor. O'tdi. 500 puling 2,5 ming bo'ldi. To'y bo'lmaydi. Ke o'rtoq, shu 2,5 ming pulimni 4 ming qilib qo'yaylik. Stopingni bil bo'ldi. Qara, ish qilib o'zing o'ynab qo'ymagin. Ha, bo'ldi, xo'p, xo'p. Bo'pti, o'rtoq, yaxshi yetib ol. To'xta. Qayerga ketyapsan kech bo'lganda? O'ylayapsam, qayerga ketyapsan? Yurish turishingni o'zgarib qolganini qara. Pul topyapmanmi? Sizga zararim tegmayaptimi? Mani tinch qo'ying, iltimos. Tirilang go'rga tiqmasang edi hali. Tinchlikmi kech bo'lganda telefon qilib vahima qilyapsan? O'rtoq, yordam bermasang bo'lmaydi. Oqizdingmi? O'rtoq, bilmay qoldim. Yordam bermasang bo'lmaydi. Man senga o'ynama degandim. Oxirgi marta o'rtoq, bilasan, yaqinda to'yim. Yana puling bormi? Yo bu kimdan qarz topasanmi? Короче, pul topib, keyin yonimga kelgin. Tinchlikmi? Kech bo'lganda vahima bilan kelyapsan? Bilaman aka, foizga pul berasiz. Menga pul juda zarur. Menga qara. Bunaqa gaplarni baqirmasdan gapiradi, tushundingmi? Ukam, to'ylaringni yaxshi o'tkazib olgin. Qonun qoidani bilasan, a? Alo. Tohir aka, ertaga kelin qo'yniga ko'rgani boramiz. Esingizdagi, axir to'yimizga ozgina qoldi. To'y bo'lmaydi. Siz jinni bo'lib qolganmisiz? Nima deganingiz bu? Uydagilarimni oldida mani yuzimni yerga qaratib, endi shumi gapingiz? Axir man Adashdim. Yo'qol ko'zimdan. Ko'zimdan yo'qol. Ko'rinma! Oqqani. Ahmoq bo'lmasam ham sizga ishonamanmi man? Man senga o'ynama degandim. O'zingni muammoingni o'zing hal qil. To'ylaringni yaxshi o'tkazib olgin. Qonun qoidani bilasan, a? Tohir aka, ertaga kelin qo'yniga ko'rgani boramiz. Esingizdagi, axir to'yimizga ozgina qoldi. Bolajonim, siqilma. Adang sal qizishib ketdi. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Uyga qayt bolam.